O'zini narxidan 20 000 dollar arzoniga berib yuborayotgan uchastkani sizlarga ko'rsatmasam bo'lmaydi, akalar. Qibray tumani, O'nqo'rg'on, Yangiyo'l mahallasida joylashgan mana shu 2,5 sotix yer maydoniga ega bo'lgan, sifat bilan qurilgan uchastka срочно sotiladi. Ko'chasini ko'ryapsizlarmi? Fayzli, tinch mahallada joylashgan, тупик mahallada. Ichkari tarafini ko'radigan bo'lsak, kiraverishga ikkita, uchta mashina bemalol sig'adi. Kattagina hovlisi, to'g'rida летний кухня ni ko'rishimiz mumkin. O'rtada зеленый zona joylashgan bo'lsa ham, навес larga alohida bitta baho berib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Uchastkamizni fasadini ko'ryapsizlarmi? Oppoq fasadda, panorama oynalarda, o'zini podvaliga ega. Bu yoqda bitta kattalar yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin, o'zini санузел i bilan birga joylashgan bo'ladi. Ro'parada ayollarimiz uchun кухня ni ko'rishimiz mumkin. Endi asosiy binoni ko'rib chiqamiz. Kiraverish uzun холл, xonalar ketma ket joylashgan. Chap qo'lda bitta katta zal, mehmonxonani ko'radigan bo'lsak, panorama oynalarda, uning yonginasida birinchi bolalar yotoqxonasi joylashgan bo'ladi va bitta kattalar yotoqxonasi, bitta umumiy санузел ni ham ko'rishimiz mumkin. 2,5 sotixli tayyor, под ключ, sifat bilan qurilgan uchastka, полностью песчаник dan bo'lgan, теплый пол bo'lgan, 110 000 dollarga срочно sotiladi. Pastdagilar nomer telefon qilinglar.